Dasturimiz davom etadi. Azal-azaldan pillachilik bilan shug'ullanib kelayotgan xalqimiz bugungi kunda bu borada yetarlicha tajriba to'plagan desak mubolag'a emas. Ayniqsa ushbu sohaga klaster tizimining joriy etilishi natijasida pilla xomashyosini yetishtirish hajmi ortayotganini ta'kidlash joiz. Yangiobod tumani misolida mavzuni davom ettiramiz. Keyingi yillarda ipak xurtini boqish va ulardan sifatli pilla mahsulotlarini yetishtirish sohasida qator yutuqlarga erishilmoqda. Xususan bu borada istiqbolli loyihalarning hayotga tatbiq etilayotgani soha muvaffaqiyatini ta'minlab, yangidan-yangi imkoniyatlar eshigining ochilishiga zamin yaratmoqda. Yangiobod tumanida Zomin asl ipak tolasi mas'uliyati cheklangan jamiyati nomi ostida ishga tushirilgan tut plantatsiyasini tashkil etish loyihasi shulardan biri. Mazkur loyihani yo'lga qo'yish uchun 27 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan bo'lib, shundan 17 milliard so'mi bank krediti hissasiga to'g'ri keladi. Ushbu mablag'lar evaziga bosqichma-bosqich 1250 gektar maydonda tut plantatsiyalarini barpo etish ko'zda tutilgan. Shuning barobarida xususiy korxona tomonidan uzunligi 200 metr bo'lgan maxsus qurtxonalar qurilib, hozirda inshootning 10 ta xonasida ipak xurti parvarish qilinmoqda. 400 gektar tut plantatsiya qilganmiz. Yana 10 gektari yangi yosh tut qurganmiz plantatsiyani kengaytirish uchun. 90 quti ipak xurti bor. Har qutisidan 80-90 kilodan olishni shu rejalashtirganmiz. Kelasi yillarga kengaytirish, ko'paytirish niyatlarimiz bor. Pillachilik korxonasiga ishga kelganimga 4 yil bo'ldi. Mana birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi uyqulardan turg'izdirdik. Dastaga chiqish mavsumi mana hozir. Birinchi o'rinda tozalik, xonalarni harorati. Hammasini sopga olgan holda 8 ta ayol mana shu ichida ishlayotibmiz. Bar gap kelib beradigan yigitlarimiz bor. Qo'ldan kelgancha harakat qilyotibmiz. Ozgina bo'lsa ham mana shu O'zbekistonda pilla xirmoniga hissamizni qo'shish maqsadimiz hammamizniki. Ahamiyatlisi ushbu loyiha yakuni bilan bu yerda 300 ta doimiy, 7000 ta mavsumiy ish o'rni yaratiladi. Umuman olganda tumanda 700 gektardan ortiq maydonda tutzorlar barpo etilgan bo'lib, shu kecha kunduzda tadbirkorlar, fermer, dehqon xo'jaliklari va aholi xonadonlarida 258 quti ipak xurti parvarish qilinyapti. Pirovard natijada 500 nafardan ziyod aholining bandligi ta'minlangan. Rejaga muvofiq yangi botlik pillakorlar birinchi mavsumning o'zida xirmonga 15 tonna pilla hosilini topshirish vazifasini olishgan.